Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Hurmatli do'stlar. Ha, bu video rolikda nimaga qilyapman? Erkin Turdimov, Samarqand viloyat hokimi shaxsan gapirib o'tganlar. Samarqandda negativ topsalaring, qanaqadir miqdorda nima qilaman degan, uni taqdirlayman degan. Lekin u taqdirlashi kerak emas-u. Mana hali Samarqandga kelishga ulgurmadim. Mana hujum ko'chasi ekan. Aytishlaricha hujum ko'chasi ekan. Samarqand viloyatida hujum ko'chasi. Mana hujum ko'chasini mana ahvoli. Axlat bo'lib yotibdi, bardak bo'lib yotibdi. Bir hitam bir sassiq hit kelyapti. Mana aytadi do'st to'xtab turib, syomka qilib olyapti. Erkin Turdimov, plastikni beraymi? Yo'q. Vodi 24 ni shotiga o'tkazib yuborasizmi? Конечно, bu hazilu, lekin sanitar servis ishlamayapti ekan mana. Samarqand shahrida hujum ko'chasi mana. Hujum ko'chasi aslig'idan tevaliqqa qarab chiqib ketishdi. Mana negativsiz. Hurmatli Erkin Turdimov mana. Yana bitta negativ sizga. Mana yana bitta negativ. Hujum ko'chasini davomi. Hujum davom etyapti. Mana yo'ldi bo'yida, yo'ldi bo'yida. Birorta turist agarda kirib qoladigan bo'lsa bu joyga, tfu deb ketishi mumkin. Hurmatli Erkin Turdimov, saytga kirsa agarda xodimlaringiz Vodiy 24 tahririyatining saytida rekvizitlarimiz bor. O'zingiz bilasiz nima qilishdi.